Assalomu alaykum. Humoyun Usta Uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, musofirda yurgan aka-ukalar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar. Aziz yurtdoshlar, mana bugun biz yana bir fayzli xonadonning egalari o'z xonadonlariga uzum-tok zakaz qilishganda, xudo xohlasa mana joylariga chiroyli qilib olib kelib ustanovkalarini qilib berdik. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring va o'rnatgan ishimiz bo'yicha to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. O'rnatgan uzum tokimiz qanaqangi materiallarda yasaldi va kvadrat metrini necha puldan yasab olib kelib ustanovkalarini qilib berdik. Chiroyli qilib to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, shunaqangi sifatli temir darvozalar, sifatli temir toklar, temir naveslar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan holda chiroyli qilib tayyorlab, aytilgan manzilga zakaz bo'yicha olib borib o'rnashtirib beraveramiz. Aziz yurtdoshlar, bu ishimiz Andijon viloyati Baliqchi tumani Chinobod mahallasi Olimbek qishlog'iga kelib zakaz bo'yicha o'rnadi. Akamiz o'zlari musofir yurtda yurishib, albatta bizni kanalimizni ko'rishib, o'zlariga yoqqan shu uzum tok, ya'ni valish deyiladi, qayerdadir shu so'r tok deyiladi. Albatta zakaz qilishganda, xudo xohlasa mana o'zimiz kelib o'lchab ketib, joylarini chiroyli qilib, ustanovkalarini qilib berdik. Endi buni polni materiallarini tushuntirib o'tsak, aziz yurtdoshlar, eniga uzum tokimiz 6 metr bo'ldi, uzunasiga общий holatda 15 metr razmerda bo'ldi. Endi mana bu ustun 15 metrga zakazga qarab 6 ta ustun tushirib berdik. Har bir ustunimizning orasi 290 cm razmerdan bo'ldi. Va oralariga mana ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli holatda qarab shu burchak gullarini qo'ydik. Juda ham bir ideal holatda chiqdi. Va tepa qismi mana shu 6 metrlik firma aziz yurtdoshlar 120 cm danga qo'yildi orasi. Buni ham baquvvat chiqishini hisobini olgan holda qalin qilib albatta qo'yib berganmiz. Va bu 4x2 lik profilda bo'lgan aziz yurtdoshlar, 4x2 lik profil 1.7 lik stenali qalinlikda bo'lgan. Shu ikki qator qilib o'rtalariga mana es gullardan qo'yib, buni o'rtalariga ramashka gullardan qo'yib, chiroyli qilib ham bagati chiqishini hisobini olgan holda, ham baquvvat chiqishini hisobini olgan holda chiroyli qilib tayyorlaganmiz. Va tepa qismiga aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimizni 3x2 profilli 1.7 lik stenalisidan albatta qotirib berdik. Xohlasa yarmigacha naves qilib yopib qo'yishlari mumkin, xohlasa polni yopib qo'yish mumkin, xohlasa polni uzum tok chiqarib shu mevasidan foydalanishlari mumkin. Endi bu uzum tokimiz aziz yurtdoshlar sifatli temir mahsulotlardan tayyorlanganligini hisobiga albatta xonadon egalari o'zlari ustaka shu chiroyli qilib, baquvvat qilib, uzoq yillar yaxshi xizmat qiladigan qilib, sifatli qilib tayyorlab bering deyishganda 1 kvadrati 220 ming so'mdan material aziz yurtdoshlar, xizmat haqisi, kraskasi olib kelib o'rnatib berishi hamma yo'q ichida. Mana shu joydagi obyektimizdagi o'rnatilgan uzum tok, shu mana shu eshakchasi bilan, shotichasi bilan 21 million so'mga kelib tushdi. Mana shu ustunlarning taglariga ham mana shu holatda qilib, albatta ashifkalarini qilib, chiroyli qilib o'rnashtirganmiz. Va buni mana shu bordiyor kuyilgandan keyin hurmatli yurtdoshlar, bemalol mana xohlagan joyga ko'tarib, bemalol nolga olingandan keyin joyiga qo'yib qo'yish mumkin. Va shunaqangi aziz yurtdoshlar, sifatli temir toklar kerak bo'lsa, hozirgi kunda bularning kvadrat metri 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha kelishilgan holda albatta tayyorlab beryapmiz. Har biri narxdagisi puliga qarab, materialiga qarab albatta kelishilgan holda chiroyli qilib tayyorlab berilyapti. Kim shunaqangi sifatli temir toklar qildirish niyatida yurgan bo'lsalaring, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar aziz yurtdoshlar. Shaxsan o'zim nomerimni qoldirib o'taman. Xudo xohlasa chiroyli qilib vodiy bo'ylab va Toshkent bo'ylab zakaz bo'yicha yasab olib borib joylaringga ustanovkalarini qilib beramiz. Rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.